boshlanishiga 448 ming bilan kirganman. Hozirgi kunda 21 kunlik oyligimiz 20 millionga aylangan. Ferza Mo'minova ustozim bo'ladi. 5 yil oldin kompaniyaga kirib kelganman. Ustozimning shijoati, o'ziga bo'lgan ishonchi va samimiyligi bilan mehri daryoligi, ya'ni umumiy bag'riga bosa olishini his qilganim uchun ham shu yerga kelganman. Natijalarimni ketma-ketlikda sanaydigan bo'lsam, aslida ko'p. Eng muhimlarini aytib beraman. Birinchi o'rinda ofis rahbari bo'lganmiz va shaxsiy avtomashina olganmiz. Otam bilan birgalikda Turkiya Istanbul sayohatiga borganmiz va to'rtta tomonda, ya'ni har ikkita tomonlama ota-onalarimizni umra ziyoratlariga jo'natganmiz. Hozirgi kunda qurilish, ya'ni uy qurilish jarayonidamiz. Uy qurish jarayonidamiz. Kompaniyada ishlashda juda ham katta sir yo'q. Faqatgina o'z ustida ishlash kerak, har doim izlanish kerak va izlanish jarayonida tajriba bo'ladi. Tajriba orqali insonda o'zida ishonch ortib borar ekan. O'sha ishonch bilan kompaniyada juda ham katta yutuqlar egasi bo'lish mumkin ekan. Realni bo'lmasa qayerdan qilamiz shuncha narsani? Juda ham katta minnatdorchilik bildiraman va inshaalloh 2025-yil general partnyor zvaniyasida ko'rishlikda Allohdan so'rab qolaman.